San'at olamida yana bir og'ir judolik. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shuhrat Qayumov vafot etdi. Bu haqda qalampir.uz manbasi xabar bermoqda. Xonanda 1969-yil Toshkent shahrida tavallud topgan. Uning vafotiga nima sabab bo'lgani hozircha aniq emas. Manbalarning qayd etishicha, xonandaning vafotiga yurak qon tomir xastaliklari sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Kanalimiz nomidan marhumning yaqinlari va oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz. Assalomu alaykum. Men ismim Furqat Bekoqubov. Boks sporti bo'yicha 3 karra jahon chempioni. Hozirda MMA sporti bo'yicha muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Ko'pchilikning iltimosiga binoan Sport Pit masalasida tavsiya qilmoqchi edim. Vazn yig'ishga 1 oy davomida 8 kg vazn yig'sa bo'ladi. Bunisi esa 1 oy davomida 8 yoki 10 kg ozishga yordam beradi. Birinchi chiqarish uchun shuni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Soqol o'sishga qiziqqanlar bo'lsa, mashg'ulotni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Men ismim Furqat Bekoqubov. Boks sporti bo'yicha 3 karra jahon chempioni. Hozirda MMA sporti bo'yicha muntazam shug'ullanib kelmoqdaman. Ko'pchilikning iltimosiga binoan Sport Pit masalasida tavsiya qilmoqchi edim. Vazn yig'ishga 1 oy davomida 8 kg vazn yig'sa bo'ladi. Bunisi esa 1 oy davomida 8 yoki 10 kg ozishga yordam beradi. Birinchi chiqarish uchun shuni tavsiya qilaman. O'zim ham shuni ishlataman. Soqol o'sishga qiziqqanlar bo'lsa, mashg'ulotni